Muhterem azizler, cüdeyen bir güzel mavzu, cüdeyen bir muhim mavzu verişken, aynısı hazırki günümüzdeki en dolzarb mavzulardan bittesi, İslam'da karz aldı verdi meselesidir. Allah'ım bundak mavzunu, bundak muhim nerseni, bundak zarur nerseni, bundak bir kıymetlik malumatını yübergen ulemalarımızını, dünya ve ahiretini abad etkin. Hürmetlik cemaat, karz sözü lügatte kesiş degen mananı bildiredi. Karz, kesiş manasını bildiredi. Karz bergen kişi malıdan bir kısmını kesip başkaya bergeni sebeplik şundak deyip eteledi. Sebep şu, uzun malını kesip, ayırıp, unga bergenliği sebepliğin karz deyip eteledi. Şeriat istilahıda ise karz bir nersanı başka kişiye onu kaytarıp beriş şartı bilen mülk kılıp beriştir. Şeriatın istilahıda kullanış etemesi de uzun mülkünü bir kısmını başka kişiye kaytarıp beriş şartı bilen mülk kılıp berişini karz derken. Uzun mülkü de başka bir kimseye oşanı kaytarış şartı bilen mülk kıp berişini, vaktinçelik berişini, atını karz derken. Demek karzga alıngan narsa karz alıvchining mülkiga aylanadi, onu xohlaganicha işletadi, karz beruvchini ise onun evazini berse bo'ladi. Karz beruvchiga ise onun evazini berse bo'ladi. Mana shu yerda bitta qiziq voqea bor. Ha, qarzni ko'pchiligimiz tushunamiz uni. Nimaligini? Ko'pchiligimizga yetib borgan. Lekin bitta masala bor. Qo'shnidan ketmonmi, lapatkanmi so'raydigan odatimiz bor. Ro'zg'orda endi bu. Ro'zg'orda u yetishmaydi, bu yetishmaydi, hali u kerak, hali bu kerak. Shu o'sha aytilgan paytda topilmay turadi. Shu qo'shnidan so'rashga to'g'ri keladi. Yoki qo'shni so'rab chiqadi, berishga to'g'ri keladi. Uchi u. Birodarlar, berilgan ashyolar uni otini qarz deb atalmaydi, u oriyat deb ataladi. Qarzga ketmoningizni bering, qarzga lapatkangizni bering deb bo'lmaydi. Ishlatib turish uchun lapatkangizni berib turing, ketmoningizni berib turing desa bo'ladi. Omonat uchun deb agar olsa, omonat ketmoningizni berib turing omonatga. Lapatkangizni berib turing omonatga desa uni ishlatib bo'lmaydi. Omonatga deb olingan narsani ishlatib bo'lmaydi. Olib kirib berkitib qo'yish kerak sandiqqa, chunki omonatga deb oldingiz uni. Qarz agarda egasini xohishi bilan evazini ham qaytarsa bo'ladi. Pul olgan edi, qo'lida naqd pul yo'q ekan, qo'shni tunov kuni qarzimga shu ketmonimni bersam bo'larmikin? 100 ming so'm qarz oluvdim, ha, oluvdingiz. Shu ketmonimni 100 ming so'mga ko'ring, agarda siz xohlasangiz evaziga ketmonimni beraman. Borib haqiqatda so'rasa 100 ming so'mlik ketmoni juda zo'r ekan. Shu 100 ming so'mga arzir ekan. Shuni olsa to'g'ri bo'ladi, halol bo'ladi. Faqat qarz beruvchini xohishi bilandir, roziligi bilandir. Qarz berish bandani Alloh taologa yaqin qiladigan amallardandir. Chunki qarz berishda odamlarga rahim shafqat qilish, ularning ishlariga yengillik berish, g'amlarini artish bor. Qarz berishning savobi juda ulug' ekanini ko'plab oyat karimalarda ochiq-oydin bayon etilgan. Albatta bunda qarz beruvchi biror dunyoviy manfaatidan ta'ma qilmasligi shartdir. Qarz berayotgan odamni bitta sharti bor ekan. Bir narsa qo'shib berishi, ya'ni bir ishini bitirib berishi, ya'ni yana bir narsalarni shart qilmasa agar, mana shuni beraman qarzga, agar mana unda qilib bersangiz desa qarz hisoblanmaydi. Mana shuni sizga qarzga beraman, ustiga ozgina qo'shib bersangiz
desa qarz hisoblanmaydi. Hozir eshitamiz. Albatta bunda qarz beruvchi biror dunyoviy manfaatni ta'ma qilmasligi shart. Ajr umidida berilgan qarzni savobi bir necha barobar ko'paytiriladi va gunohlarga mag'firat bo'ladi. Allohi taboraka va taolo marhamat etadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم Agar sizler Allohga qarzi hasana bersangiz, muhtojlarga ihson qilsangiz O sizlarga bir necha barobar qilib qaytarur va gunohlaringizni mag'firat qilur. Alloh taboraka va taolo minnatdor, oz qilib ko'p beruvchi, oz olib ko'p beruvchi va halimdir. Agar Allohni qarzdor qilsangiz, Allohni birov qarzdor qiladimi? Bormi shunaqa mulk? Bormi, mavjudmi shunaqa zot? Allohni qarzdor qilib qo'ysa-ya? Allohimni nazdida muhtoj so'rab kelgan paytida bir mu'min Alloh uchun qarz bersa, Allohni qarzdor qilgan bo'lar ekan. Birodarlar, ozam emas, ko'p ham emas. Alloh uchun deb muhtoj bo'lib agar imkoniyati bo'lib beg'araz bergan odam, qarz bergan odam, imkoniyati bo'lib bergan odam Allohni qarzdor qilar ekan. Oyatida aytibdi. Agar sizlar Allohga qarzi hasana, chiroyli qarz bersangiz, muhtojlarga ihson qilsangiz, u sizlarga bir necha barobar qilib qaytarur. Banda dunyoda seni qulog'ingga kirgan foizlar, sen eshitgan evazlar, sen o'lchagan o'lchovlardan yuqorirog'ini Alloh taboraka va taolo qilib qaytarar ekan. Karimligi shundur. Alloh taborak va taolo minnatdor, ya'ni oz olib ko'p beruvchi va halimdir. Alloh taborak va taolo minnatdor. Minnatdor degani bir qilingan yaxshilikka ko'proq yaxshilik qaytarishni otini minnatdorlik deydi. Minnatdorman deydi. Bir yaxshilik ko'rib qolsa minnatdorman. Mana shu qilgan arzimagan xizmatingizga inshaalloh men ko'proq sizga xizmat qilayin degani ekan. Allohi taborak va taolo minnatdordir. Alloh taborak va taolo yumshoq halim zotdir. Oyati karimada muhtojlarga ihson qilish va ularga chiroyli qarz berishni Alloh taboraka va taolo qarz Alloh taboraka va taologa qarz berish deyilmoqda. Qarang, o'ziga qarz berish. Alloh taboraka va taolo bandasidan qarzdor bo'lib qolmaydi albatta, balki bandaga yanada yaxshirog'ini beradi va ulug' ajr bilan mukofotlaydi. Shuning uchun ham ba'zi ulamolar muhtoj kishiga qarz berish faqir insonga sadaqa berishdan afzaldir deganlar. Hazrati Abu Hamid G'azzoliyning fikrlari bu. Aytadilarki, birovga sadaqa qilgandan, birovga zakot bergandan hatto muhtojga qarz berganning savobi yuksak. Nega desa, sen sadaqangni Alloh bergani uchun qilyapsan. Zakotingni majbur bo'lganing uchun beryapsan. Ani bermay ko'rgin, qolgani harom bo'ladi hammasi, turish turmishing. Majbursan, u bermasdan boshqa iloging yo'q. Aniqrog'i o'zing uchun beryapsan. Lekin qarzni-chi? Qarzni muhtoj odam so'raydi. Qarz so'rayotgan odam sarg'ayadi, bo'ynini egadi. Dilini ham etadi. Shuning uchun qarz bergan odam sadaqa bergan yoki zakot bergan odamdan savobi ko'p ekan.
Bu ulamonun gapidir. Kişi qancha qarz bersa, har kuni o'sha miqdorda sadaqa qilganining savobini oladi. 100 ming so'm qarz bersangiz, 1 yilga deb olgan bo'lsa, 1 yil mobaynida har kuni 100 ming so'm sadaqa qildi bandam deb yozilar ekan. Har kuni. Buni qila olmaymiz-ku har kuni. İqtisodimiz, moliyamiz ko'tarmasligi mumkin-ku. Xudo tabarak va taolo shunaqa ulug' ajr berar ekan. Bu haqida Burayda ibn Husayb al-Aslami rivoyat qilgan hadis sharifda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Man kana lahu ala rajulin haqqun faman akhkharahu kana lahu bi kulli yawmin sadaqatan yoki sadaqatun sadaqatun yoki sadaqat sadaqatan ya'ni kim biror kishiga qarz bergan bo'lsa, so'ng uni biroz muddatga uzaytirsa, kechiktirgan har kuni uchun unga sadaqa savobi yoziladi. Birov 100 ming so'm qarz oldi-yu, avgustda beraman devdi, berolmadi. Bechora kelib uzr ma'zur qilib, jon ta'sir noyabrda beraman, oktyabrda beraman qildi. O'sha Avgustdan oktyabrgacha, avgustdan noyabrgacha berilmaydigan muddat har kuni sadaqa qildi, shuncha sadaqa qildi deb hadisda kelgan ekan. Shunaqa ajr yozilar ekan. Qarzdorga muhlat berish yoki qarzni ketish, kechish bandaning af qilinishi va qiyomatda gunohlardan o'tilishiga sabab bo'ladi. Birinchidan qarz berish hammaga nasib etmaydi. Ikkinchidan qarzni kechishni Allohim hammaga nasib etmaydi. Uchinchidan berish nasib etsa, kechish nasib etsa, qarzni kechish nasib etsa, birodarlar ajrini berguvchi Allohdir. Osha inson hayotida yashar ekan birovga ishi tushib yashaydi bandada u birodarlar Robbimizdan albatta farqimiz juda kattadir. U Robbimizni kattaligini tasavvur qila olmaymiz u farqini qanaqa o'lchaymiz lekin Robbimizni biz oyatlari orqali taniymiz. Aytibdiki oyatida A'udhu billahi minash shaytonir rajim Allohu samad debdi. Robbimiz birorta odamga, birorta mahluqiga, birorta farishtasiga, birorta mavjudotiga ish tushmas ekan, birovga iltimos qilmas ekan, somat degani behojat degan. Birodarlar, biz hojatmatmiz, biz somatmasmiz. Bas shundoq ekan, birovdan sarg'ayishga to'g'ri keladi, iltimos qilishga to'g'ri keladi. O'sha iltimos qilayotganda qalbiga solgan odam qarz bera olar ekan. Hamma berolmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shundoq marhamat etadilar. Ma'nosini o'qiymiz vaqt e'tiboriga ko'ra. Bir kishi odamlarga qarz berar edi va xizmatkoriga. Qarzini uzishga qiynalgan kishini yoniga qarzini so'rab borsang, undan qarzini kechkin. Shoyatki Alloh taboraka va taolo ham bizdan gunohlarimizni kechsa der edi. Bu mashhur hadis bu. Sahoba radhiyallohu anhu qullariga mavlolari der ekan, xizmatchilari. Hazrat sahobani xizmatlarini qilib yuradigan zotlar, Hazrat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xizmatlarini qilib yuradigan zotlar, ulamolarning xizmatlarini qilib yuradigan zotlarni mavlolar der ekan. Qarz berib mavlosiga aytar ekan, xizmatchisiga, yigitiga. Sen borgin, qarz bergan palonchiga. Bunday rang boshiga qaragin. Agar iymansa o'sha joyda kechgin. Agar imkoniyati bo'lmayotganligini sezsang, xijolat
qilayotganini sezsang, o'sha joyda kechgin. Alloh tabarak va taolo sen bilan meni gunohimni kechiradi deb poylab yurar ekanlar sahobalar. Shunaqa odamlarni mo'jallab yurishar ekan. Unaqa odamlar bo'lsa biz uxlatib yuborardik, unaqa odamlar biz. Ular qidir yurar ekan-ku. Birodarlar, xuddi biz bu zotlarni o'qib beryapmiz u, eshitib turibmiz u, xuddi ertakka o'xshaydi. Unaqa emas, bu bor voqea bu. Sahobalar deydiyo emas. Sahobalar hazil emas. Sahobalar jonini fido qilgan. Jonini fido qilgan, molini tikkan, o'zini tikkan odamlar. O'zi ularni Alloh taboraka va taolo maqomini baland qilgan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdek zot bilan zamondosh bo'lgan zotlar. Rasulullohdan iymon qabul qilgan odamlar. Boshqa hadisi sharifda qarzdorga muhlat bergan yoki qarzini kechgan kishini Alloh taboraka va taolo dan o'zga soya bo'lmaydigan kunda qiyomatda soyalantiradi deyilgan. Man anzara mu'siran aw wada'a lahu adallahu Allahu yawmal qiyamati tahta dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Bir kimsani mushkulini oson etib qarzini kechib yuborgan Allohdan o'zga soya bo'lmagan bir kunda Alloh taboraka va taolo ul bandani soyasida saqlar. Mahshar degan bir vodiy bo'lar ekan. Mahshar vodiysiga hammani Allohim to'plab qo'yar ekan. U to'plangan insoniyat, ota bolalar, ona bolalar, aka ukalar, opa singillar, qavmlar, qarindoshlar, payg'ambaronlar, qavmlari, jinlar, hammani Alloh tabarak va taolo to'plab qo'yar ekan. Endi o'lay desa o'lim yo'q. Quyosh Allohning qudrati bilan bir necha marotaba yaqinlashtirilar ekan mahsharga. Qochay desa soya yo'q. Kondisioner yo'q. Daraxt soyasi yo'q. Mahshar odamni miyasini baqir buqur qilib qaynab turgani qulog'iga eshitilib turar ekan. Xudoy taboraka va taoloning marhamati bilan birovga qarz berib kechib yuborgan odam, birovni mushkulini oson qilgan odamgina o'sha kunda soyada turar ekan. Muhtaram jamoat, kishi moliyaviy faoliyatida boshqalarning qilganiga emas, o'zining bilimiga va imkoniyatiga qarab ish tutishi lozim. Palonchi pistonni ishini qilib, buni buncha pul topibdi. Palonchi piston ishini qilib, buncha pul topibdi. Men ham shu ishni qilaman deb qarzga kirib qolmaslik kerak. Tavba qildim, tavba qildim. Ana cho'ponlar aytadi. Bir gala qo'y poyiz yo'ldan ketayotgan bo'lsa, bir gala qo'ydan bittasini poyiz urib ketsa, qolganlari ham poyizdagiga tashlab yuborar ekan. Bu yerda yaxshi narsa bor ekan deb. Baran deydi-ku, shundan qolgan ekan. Bizda ham mo'minlar ham baran bo'lib qoldimi? Men palonchiga o'xshab, men ham boyib ketaman, millioner bo'lib ketaman. Ey birodarlar, Alloh taborak va taolo hammani o'zini rizqini, hammani o'zini fazlini bergan. Hammani o'zini rizqini bergan. Birovni qilgan ishini birov qila olmaydi. Alloh taborak va taolo birovga bir narsani berib qo'ygan bo'ladi. Suvoqchilikni, g'isht teruvchilikni, dehqonchilikni. Shuni qilib qo'ysa, ko'karib ketaveradi. Birodarlar, birovni o'rniga havas qilish bo'lmas ekan, xato ekan. Havas qilish xato ekan. Uchta narsaga havas qilsa bo'lar ekan. Shuni o'rnida bo'lsammi deb. Birinchisi,
Allohi tabarak va taolo ilm bergan u o'sha ilmiga amal qilgan odamga havas qilsa bo'lar ekan. Ikkinchisi Allohi tabarak va taolo mol bergan, halol mol davlat bergan joyiga sadaqa qilib sahovat peshalik qilayotgan odamga havas qilsa bo'lar ekan. Uchinchisi adolatli kimsaga havas qilsa bo'lar ekan. Adolat odamiga havas qilsa bo'lar ekan. Qolgan birorta odamga havas qilma. Qora aka meni bolam sizga o'xshab, yo'q, menga o'zingga o'xshasin, o'zingga. Qo'y. Mendan so'ragin, et beraman, qanaqaligini, hayotni. Sizga o'xshab, yo'q, o'zingga o'xshasin, qo'y. Birodarlar, birovni birov havas qilishi o'zi xatodir. Bu uniga ustiga ustak aytayaptiki, palonchi palon narsa qilib palon bo'lib qopti. Men ham shunaqa qilaman deb ana ahvol endi chatoq endi. Ishlari yurishmagan, o'sha narsalar amalga oshmagan mana shunaqa holat. Juda qiziq joyiga kelganida vaqt e'tiboriga ko'ra to'xtatishga majburmiz. Inshaalloh bu mavzuni yana qaytilajak inshaalloh. Alloh taboraka va taolo barchaga tavfiq bersin, rusht bersin, hidoyat bersin. Bu va bu kabi masalalarni ko'plab aytib turish kerak. Yana bir narsani aytib o'tib ketamiz shu bilan. Endi bu yerda ijobiy tomonlari aytilovdi, tanganing ikkinchi tomoni qolib ketyapti. O'shani ozgina boshlab qo'yamiz, shu bilan tugatamiz. Kim qarzni ado qilishni iroda qilib odamlardan mol olsa, Alloh taboraka va taolo unga to'lash sabablarini muhayyo qilib qo'yadi. Qarz olayotgan odam albatta qaytaraman degan niyat bilan jazm qilib olsa, Alloh taboraka va taolo to'lash imkoniyatlarini muhayyo qilib qo'yadi. Yo'liga chiqarib qo'yadi. Yo'lini ochib qo'yadi. Mushkilini oson qilib qo'yadi. Agar niyatida qaytarish niyatini jazm etgan bo'lsa, qaroriga kelgan bo'lsa ketida. Kim talofat yetkazishni iroda qilib olsa, Alloh taborak va taolo unga talofat yetkazib qo'yadi. Ana uxlataman deb yurtdi-ku, uxlatyapti-ham. O'zi ham uxlab ketyapti. O'g'irni qaroq suryapti. O'la. O'ylading, dunyoda hamma narsa, ha, mana uni eshiting. Hozirgi Misr Arab Jumhuriyatida Sinay degan yarim orol bor. Mumkin ichimizda borganlar, ko'rganlar bor. O'sha Sinay degan yarim orolda Sant Katrin degan bir qishloq bor. Hazrati Musa alayhi salatu vasallam o'sha qishloqni oldidan o'tib Musa tog'iga chiqib ketar ekanlar Allohga rozi etishga. Demak, o'sha Sant Katrin qishlog'idan qariyb 5 kilometrmikin, 6 kilometrmikin shunaqa chiqadi uzoqligi. Tog'ni tepasi. Xullas o'sha qishloqda bir voqea bo'lgan ekan. Hazrati Musa alayhi salatu vasallam Allohi taborak va taologa dedilar: "Ey Allohim, dunyoda mahluqotlaring, mavjudotlaring, biz bilgan bilmagan mayda narsalaring ko'p. Shularning o'rtasida adolat qilaman deysan. Uni qanaqa qilasan? Menga ko'rsatgin. Qanaqa qilasan? Adolatingga ishonaman. Sen adolat qilaman deysan. Shuni qanaqa qilasan? Menga ko'rsatgin." Alloh taborak va taolo o'sha Sant Katrindagi quduq aytilgan ekan. O'sha quduqni oldiga borib, kuzatib tur, ey Musa, men senga adolatimni ko'rsataman dedi. Hazrati Musa alayhi salatu vasallam haliga aytilgan quduqni yaqiniga kelib haliga quduqqa qarab tursalar, quduqqa bir jangari keldi. Ot mingan, kamon taqqan, qilich taqingan yosh bir bahodir pahlavon kelib haliga quduqni oldiga tushdi-yu, u paytda hali karta partalar bo'lmasa ekan, katta-katta hamyonlarni ko'tarib yurar ekan odamlar, tilla tangalar, kumush tangalar. Haligini olib quduqni oldiga kelib qo'ydi. Quduqdan suv ichdi. Otiga o'tirdi-yu, hamyon esdan chiqib ketib qoldi.
Şu bilen karayıp dursalar haligi kudukka bir 10 yaşar 11 yaşar bolakay geldi koylarını haydab koyçu on bola. Kudukka gelip özü su içti. Koylarını suğardı. Karasa hamyon turuptu. Hamyonni kissasiga soldi-yu u bola ketdi. Qarab tursalar bir qariya keldi. Beshora qariyani ko'zi ojiz edi. O'zi munkaygan zot edi. Haligi bechora zo'rg'a kelib, haligi quduqdan paypaslab suv ichib tursa, jangari orqasiga qaytib keldi. Qariyaga o'shqirib. Oy chol, bu yerda men hamyonimni esimdan chiqarib qo'yibman. Sen olmadingmi? Yo'q, yo'q bolam, men olmadim, ko'rmadim hamyoning. O'zim ham ko'rmam bolam. Sendan boshqa hech kimni ko'rmayapman bu yerda. Sen olganga o'xshaysan. Hamyonimni ber. Bermasang kallangni olaman dedi. Voy bolam, menda hamyoning yo'q, men hamyoningni ko'rmadim. Deyishiga qaramasdan qilichini yalang'ochlab haligi qariyani boshini kesdi. Qariyani tintib ko'rdi jangari. Yonidan haqiqatda hamyon chiqmadi. Attang, afsus dedi-yu otiga o'tirib ketdi. Hazrat Musa alayhi salatu vasallam Allohga nido qildilar. Allohim, birovni hamyonini bir bolakay olib ketib qolsa-yu bir begunohni o'ldirsa, qanaqa adolat bu? Allah tebareke ve teala'dan nida geldi. Musa dedi. Şu adaletimni bütün insaniyetke yetkazıp koygun. Kıyamet geçe men adaletimi şu tarzda kılemen dedi. Hamyonni olup ketken bolakay bir payitte cengerini otasını hizmetini kılgen idi. Cengerini otası bolakayını otasını haqqini bermasdan haydagan edi. Mardikor qilib ishlatib haqqini bermasdan haydagan edi. U otasini haqqini olib ketdi dedi. Bir paytda otasi ishlagan ekan qo'lida mardikor bo'lib. Haqqini bermasdan haydagan ekan. Haydayapmiz-u ana imoratlarda biz ham. Shaqal tashiganlarni olib ketar ekan hali bolalar kelib. Shoshmanglar, olib ketar ekan. Hali shoshma birodar. Ozgina vaqt kerak. Hozir reklama bo'lib turibdi. Sizda u. Puliz borga o'xshaydi, imkoniyatingiz borga. U reklama u. Hali haqiqati bor uni. Ketida aytdi. O'ldirilgan qariya bir paytda jangarini otasini o'ldirgan edi. U otasini qasosini oldi dedi. Birovni o'ldirib yuboradi-yu, qon oqizadi-yu. Hech narsa bilinmay ketadimi? Yo'q. Her narsa muvozanatda ekan. Mana shu holatlar bor ekan. Birovga bir yaxshilikni niyat qilgan odam yaxshilikni topar emish. Birovni molini shu talofat yetkazaman degan odam talofatda qolar emish. Alloh taborak va taolo bizga tavfiq bergin. Barchamizga rushd bergin, hidoyat bergin. Allohim tavba qildik, bilmasakanmiz bildik. Tavba qildik, Allohim eshitmagan ekanmiz eshitdik. Allohim sirotol mustaqimga boshlagin. Gunohlarimizni kechirgin. Iloho Allohim mushkullarimizni oson etgin. Hojatlarimizni ravo etgin. Ona Hazrat janob payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning iloho Allohim shafoatlaridan barchamizga nasib aylagin. Hali bu mavzularga yana qaytajakmiz inshaalloh.